Assalamu alaikum. Chevrolet Spark avtomobilini salondan olib chiqib, to'g'ri bizani oldimizga yo'qlashga kelgan ekanlar. Orqa fari o'zgartirildi bu mashinada. Yubkasi difizor deyiladi sotuvda. Shu narsa o'zgartirildi. Tormozni bosib yubor. Tormozda yonadigan qilindi pastdagi kichkina qalampirlari. Pad nomer qo'yildi, tonirovka qilindi. Orqasiga yana diska balon o'zgartirildi. Xo'p, salonda Polik 3D. 3D şey, 3D xullas. Figurali yonlari ko'tarilib turadigan. Chexol taqildi. Bar o'rnatildi. Plastmassa. Zadniy vid kamera o'rnatildi, video registrator sensorda ishlaydi. Oldi orqani zapis qiladi. Ha. Signalizatsiya Magical 905 modelidan tunnel datchik o'rnatildi. Datchik ham chetda turibdi, kichkina bo'lib. Oldida ablisovkalar o'zgartirildi. Xullas, bu mashinaga rasxotini o'zi 8,5 million so'm rasxot qildilar. Shu haqqlarini qolganini kelishamiz, kelsangiz, Xudo xolasa.